Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimiz a'zolaridan biri bachadon shamollashi haqida ma'lumotlar berib o'tishimizni aytib o'tgan ekan. Demak, bachadon va tuxumdonlar yallig'lanishi, qanday yuzaga kelishi, alomatlari, belgilari va davolash usullarini ushbu video lavhamizda aytib o'tamiz. Xalq tilida tuxumdon shamollashi deyiladigan bu kasallik tibbiyotda tuxumdonlar yallig'lanishi deb yuritiladi. Aniqroq qilib aytganda, ichki jinsiy a'zolarning, ayollar jinsiy bezining yallig'lanishi shunday nomlanadi. Tuxumdonlarning yallig'lanishiga quyidagi omillar sabab bo'ladi. Ko'p martalik abort, tashqi jinsiy a'zolarining yallig'lanishi, qin dahlizi, bachadon bo'yni, og'ir mehnat sharoiti bilan shug'ullanish, zax sovuq va sovuq suvda. Organizmdagi umumiy yallig'lanishlar, kariyes, angina, buyrak yallig'lanishlari, palapartish jinsiy aloqa. Mana shu omillar ta'sirida turli infeksiyalar yuqishi oqibatida tuxumdonlarda yallig'lanish yuzaga keladi. Kasallik o'tkir va surunkali kechishi mumkin. O'tkir yallig'lanishlar jinsiy yo'l orqali yuquvchi kasalliklar bilan og'riganda ko'proq uchraydi. Surunkali yallig'lanishlar biror akusherlik va ginekologik muolajalardan keyin tez-tez abort qildirganda hamda tug'ruqlar asoratli kechgandan so'ng yetarli darajada davolanmaganlik oqibatida yuzaga kelishi mumkin. Kasallikning ilk alomatlari qanday? Kasallikning ilk bosqichida qorin ostida simillovchi og'riq paydo bo'ladi. Hayz buzilishi, qindan turli ajralmalar oqishi kuzatiladi. Yallig'lanishning o'tkir turida ba'zan tana harorati ham ko'tariladi. Shuni aytib o'tish kerakki, mazkur kasallikni aniqlayotganda boshqa kasalliklar bilan tashxis o'tkazish kerak. Chunki tuxumdonlar yallig'lanishi belgilari bachadondan tashqaridagi homiladorlik, kichik qorin pardasining o'tkir yallig'lanishi hamda qorin bo'shlig'idagi o'tkir yallig'lanish kasalliklarining alomatlari o'xshaydi. Shu bois mutaxassis tashxis qo'yganda bu holatga yaxshilab e'tibor berish zarur. Kasallik qaysi davrda ko'proq xavf soladi? Mazkur kasallikdan qizlar unchalik xavfsiramasa ham bo'ladi, chunki turmushga chiqmagan qizlarda tuxumdonlar yallig'lanishi juda kam uchraydigan holat. Agar bu kasallik qiz bolada aniqlangan bo'lsa, uning umumiy sog'lig'ida bir qancha muammo bor degandir. Chunki qizlardagi tuxumdonlar yallig'lanishi asosan ichki a'zolarda kuchli yallig'lanishlar tufayli yuzaga keladi. Masalan, buyrak kasalligi, angina, oshqozon ichak tizimidagi xastaliklar va hokazo. Ichki organlardagi infeksiya gematogen qon aylanish yo'li orqali tuxumdonlarga yetib kelib, ularni ham yallig'lantiradi. Bu kasallik asosan tug'ish yoshidagi ayollarda uchraydi, chunki tug'ish yoshidagi ayollarga mikroblarning tashqi tomondan yuqishi ko'proq xavf soladi. Yuqorida savol bilan murojaat qilgan kanalimiz a'zosiga maslahatim shuki, albatta akusher-ginekolog ko'rigiga borib, maxsus laborator va bakteriologik tekshiruvlardan o'tgach, davo muolajalarini qabul qilishingiz kerak. Bilasizmi, ayol jinsiy a'zolari va bachadon shamollashi bir kun kelib eroziyaga sababchi bo'lishi mumkin. Men esa sizga tabiiy usullar orqali bachadon shamollashini davolash yo'llarini ayta olmayman. Kimdir asal yoki kimdir aloidan foydalanadi. Eng yaxshi usullardan biri bu oyoqni tez-tez vanna qilib turish. Albatta, tabiiy va qadimgi usullarimizdan isiriq, anor po'sti yoki dengiz tuzidan foydalangan holda. Lekin jinsiy a'zolarni qandaydir mahsulotlar yoki tabiiy malhamlar bilan davolashga harakat qilmang. Sababi siz onasiz yoki bo'lajak onasiz. Siz hali juda ko'p farzandlarni dunyoga keltirasiz. Jinsiy a'zolar esa nozik masala hisoblanadi. Shuning uchun albatta shifokor bilan maslahatlashing. Kelasi dasturlarimizda esa kisircha kesish yo'li orqali farzand dunyoga keltirgan ayollar parvarishiga bag'ishlashga harakat qilamiz. O'zingizni ehtiyot qiling va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.